모범으로 삼가모. Aziz dostlar, sahnaga Xorazm Iqbol teleradio kompaniyasining rejissyori Davron Saburovni taklif etamiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, aziz muxlislar. Mana Iqbol teleradio kompaniyasi 2006 yildan buyon faoliyat boshlagan bo'lsa, shu faoliyati davomida efirdagi chiroyli qo'shiqlari va efirdagi eng go'zal qo'shiqlari bilan Iqbol teleradio kompaniyasi efirlarini bezatgani uchun O'zbekiston xalq artisti ustoz Bobomurod Hamdamovga Iqbol teleradio kompaniyasi tizimidagi barcha xizmat turlaridan bepul foydalanish huquqini beruvchi sertifikat topshirmoqchimiz. Siz bilan hamkorlik qilganimizdan butun ijodkorlar albatta xursandmiz. Sababi sizning qo'shiqlaringiz bilan efirlarimiz boyib, efirlarimiz juda ham go'zal bo'ladi. Shuning uchun iltimos, bizani nomimizdan chiroyli bir qarsaklar bilan olqishlasak, mana shu sertifikat ustozimizga topshiriladi. Iqbol teleradio kompaniyasi direktori Husniddin Sardorovich nomidan topshirmoqchimiz. Marhamat, ustoz. Aziz dostlar, yana bir tabrik. Konsert dasturimiz Ustozlar izidan deb nomlangan. Hozir sahnaga Bobomurod Hamdamovning ilk shogirdlaridan biri, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Karimboy Rahmonovni taklif etamiz. Assalomu alaykum aziz muhtaram aka uka opa singillar, muxlislar, yildoshlar. Mana shu sahnaga aziz do'stlar 35 yil oldin mana ustozim meni yetaklab shu sahnalarga chiqargan. Mana shu inson bütün mana shu yillik 5 yil 60 yil mobayda mana shu xalqqa xizmat qilib mana bütün xalqni, O'rta Osiyoni, kerak bo'lsa Sharq davlatlarida, Hindistonlarda birga bo'lganmiz. U yoqlarni ham xalqini ko'nglidan joy olgan ustozim. Ustozim, umringiz uzoq bo'lsin. Dilga yuksak orzu kerak. Parvozlarga hamroz yurak. Cho'qqilarni qilsam tilak, uchmoq uchun qanotim bor. Mening ulug' ustozim bor. Shu 80 yoshlik yubileylardan birgalikda sizlar bilan didorlashaylik. Undan keyin 90, 100 yoshlarda ham ustozim xalqimga xizmat qilsin. Bizlar shu ustozimizning soyasida Xudoyim sizlarni ozgina bo'lsam san'atimiz bilan sizlarning xizmatlaringizda bo'lmoq nasib ro'zi qilsin. Mening ulug' ustozim bor. Marhamat, shu qo'shig'im ustozimga atalgan aziz do'stlar.